2-3 noyabr kunlari Superliganing 24-chi turi o'tkazildi. Natijalar bilan saytimiz orqali xabar berib bordik. Ushbu turda bir qator qiziqarli o'yinlar, o'ziga xos qarama-qarshiliklar kuzatildi. Avvalgi tur Pro Ligaga tushib ketishi aniq bo'lgan Dinamo qarshida Nasaf bilan kuch sinashdi. Ajdarlar 1-0 hisobida zafar quchdi. Mezbonlar Bunyodkorga qarshi bahsdagi kabi yana penaltidan gol ura olmadi. Bu gal Lima Cruz 11 metrdan darvozaga yo'l topa olmadi. Avvalroq Stanovichda ham shunday holat kuzatilgandi. 2-chi o'ringa joylashib olgan Paxtakor Toshkentda Sog'diyonani qabul qildi. Aslida markaziy o'yinlardan biri sifatida qaralishi kutilgan bellashuv mezbonlarning yengil g'alabasi bilan yakunlandi. Navbahor Toshkentda Superliganing oxirgi o'rinlariga tushib qolgan Lokomotivga qarshi saf tortdi. Samvel Babayan sobiq jamoasini muhim ochkolardan mosuvo qildi. Loko Pro Ligaga yaqinlashyapti. AGMK Farg'onada Neftchidan gol o'tkazib yuborgach, mezbonlar darvozasini 3 bor o'qqa tutdi. Qizilqum o'z uyida Qo'qon 1912 bilan durang o'ynadi. Olimpik raqobatchilardan biri Metallurgdan turnir jadvalida o'tib ketdi. Bunyodkor shiddatli kechgan bellashuvda Surxonni ochkosiz qoldirdi. Qaldirg'ochlar bir kishi kam bo'lib g'alabaga erishdi. Endi esa ushbu turning eng chiroyli 10 golini tomosha qiling. Thank you.
We'll be right back.